Dada, nima deb o'ylaysiz, ayolni nima qaritadi? Tuhmat qaritadi, nohaqlik qaritadi, yetishmovchilik qaritadi, g'am anduh qaritadi. Agar u hayotda o'zi xohlaganday turmush tarzini eplolmasa, davom ettirolmasa, hayot uni qiynab qo'ygan bo'lsa yoki dildagi ba'zi bir orzulariga erishmayotgan bo'lsa, o'ziga ma'lum, shu narsa qaritadi ayolni. Man shunaqa deb o'ylayman. Lekin xohlardim, har bitta ayollarimiz hech qachon bevaqt qarimasin, bevaqt sochiga oq tushmasin, dili og'rimasin, qalbi bo'shab qolmasin, hamisha qalbi mehrga to'la bo'lsin, hamisha qalbi oilasi bilan, o'zini yaxshi ko'rgan kasbi bilan, turmush o'rtog'i bilan to'la bo'lsin. Lekin turmush o'rtog'ingiz yoningizda bo'lsa boshqacha.